Buxoro viloyatida jinoyatchilik va huquq buzarliklarining barvaqt oldini olish, mahallalarda xavfsiz muhitni ta'minlash maqsadida respublika ishchi guruhi tomonidan o'rganishlar olib borilmoqda. Tadbirlarda qizil toifadagi hududlarda huquq buzarlik va jinoyatchilik sodir etilishining asl sabablari, unga turtki bo'lgan omillar, mavjud kamchiliklar tahlil qilinyapti. Davlatimiz rahbarining joriy yil Farg'ona viloyati va Buxoro viloyatiga tashriflar davomida bergan topshiriqlardan kelib chiqib, jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha Buxoro tajribasi yaratildi. Ishchi guruh a'zolari dastlab olib borilayotgan ishlarni muhokama qilishdi. Qizil toifadagi mahallalarni jinoyatdan xoli mahallaga aylantirish, ijtimoiy profilaktikani kuchaytirish borasida har bir xonadonda aholining muammolari o'rganib chiqilib, tegishli choralar ko'rilyapti. Yoshlarni o'qishga, kasb hunariga jalb qilish aholi bandligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilyapti. Tadbirlar davomida 300 ga yaqin fuqarolarning 245 nafari ish bilan ta'minlandi. Aholi gavjum bo'lgan ko'chalar va jamoat joylari hamda xonadonlarga 50 dan ziyod kuzatuv kameralari o'rnatildi. Qarib 20 yildan beri shu mahalla sohasida ishlab kelyapman. Bugungi kunda bizning mahallamiz yashil hududda turibdi. Jinoyatchilikdan xoli hudud. Har bir xonadonga kirib, u nima bilan nafas olyapti? Kimga nima yordam kerak? Hammasini o'rganib chiqib, ularni sharoitlarini taqlaymiz. Hozirgi kunda ana profilaktika inspektorimiz bilan birgalikda ana yoshlar o'rtasida jinoyatchilik bo'lmasligi uchun yoshlarni ko'proq ishga jalb qilyapmiz. Yoshlarni hunarga o'rgatyapmiz. Ularni usta shogird yo'nalishida kasb o'rgatib kelmoqda bizga. Qadim Buxoroning tarixiy obidalarini ko'rish uchun yiliga millionlab mahalliy va xorijiy sayyohlar tashrif buyuradi. Shu sabab ishchi guruh tomonidan profilaktik tadbirlarni kuchaytirish orqali Buxoro viloyatini jinoyatchilikdan xoli yashil maskanga aylantirish ko'zda tutilgan. Ayni vazifalarni bajarish uchun esa har tomonlama professional xodimlar zarur. Ayniqsa bu borada mahallalardagi profilaktika inspektorlarining mas'uliyati yuqori. Buxoro viloyatidagi 544 ta mahallalarda faoliyat olib boruvchi profilaktika inspektorlarining bilim malakasi, psixologik holati, jismoniy va jangovar tayyorgarligini aniqlashga qaratilgan imtihonlar olindi. Ichki ishlar vazirligining barcha sohaviy xizmatlaridan tarkib topgan ishchi guruh tomonidan profilaktika inspektorlarga yuklatilgan vazifalar, o'z mahallasida jinoyatchilikni oldini olish borasidagi amalga oshiriladigan ishlari, sohaga oid chiqarilgan qaror, farmonlar yuzasidan savol-javoblar o'tkazildi. Respublika ishchi guruhi va Ichki ishlar vazirligi akademiyasi mutaxassislari tomonidan hududdagi kriminogen vaziyat, jinoyatchilikning sabablarini chuqur tahlil etgan holda jinoyatchilikni oldini olish borasida metodik qo'llanma yaratildi. O'rganishlar jarayonida xavfsiz hudud tadbiriga jalb qilingan xodimlar bilan tungi tezkor yo'riqnoma o'tkazildi, zaruriy topshiriq va ko'rsatmalar berildi. Respublika ishchi guruhining Buxoro viloyati bo'ylab o'rganishlari davom etayapti.